Ejkette çoğun vazırlar, bir men indi tazırlar. Havul soğuğu, halk yığlar, halka svet, cihaz verin. Burnu okar bolamdı, sak oldurdum onamdı. Kimden hasret ne olamdı, halka svet, cihaz verin. Min barda okumayın vazı. Halk şanmaz indi bas. Kanımızın şunca gaz. Halka süvet gaz beri. Yatta ısınmaz üyler. Tuçada ayoz küyler. Haydin bizini kim oyler. Halka süvet gaz beri. Kıldık insiz fayrotlar. Ders kılamaz avlatlar. Tatman bizni farhat, farhatlar halka svet gaz berin. Tadbir koyup ovutmayın, kolge şiarlar tutmayın. Onamızını soğutmayın, halka svet gaz berin. Sık kanak onayınız, öyle bir bulayınız. Bizni ham bir öyleyiniz. Kasvet gaz beri. Ne deseniz biz şeyimiz. İndemezden de şeyimiz. Çok narsa süremeyimiz. Halka svet gaz beri. Bir dakika. Qashqadaryo yo'l patrul xizmati xodimlariga onadan so'kinish mumkinmi? Fuqaroning onasi va turmush o'rtog'idan so'kkani aytilayotgan video tarqaldi. Onadan so'kingan Qashqadaryoning og'zi shaltoq yayi xodimlariga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinlandi. Ma'lum bo'lishicha, voqea 5-yanvar kuni soat 9:10 G'uzor tumanida sodir bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda. Tekshiruv davomida xato va kamchilikka yo'l qo'ygan xodimlarga nisbatan qat'iy jazo choralari ko'rilishi ta'minlanib, tekshiruv xulosasi bo'yicha qo'shimcha ma'lumot beriladigan bo'ldi. Rossiyada romantik yigit sevgan qiziga archaning yulduzini olib bermoqchi bo'ldi. Farg'ona kanaliga cho'kkan bola haqida xabar berilgan edi. 22 dekabrda cho'kkan, 15 kun bo'ldi. Ot ham solib ko'rishdi, hali ham darak yo'q. Ota-onasi uchun duoda bo'laylik. Qanaqa usul bo'lsa hammasini sinab ko'rishyapti. Albatta chiqmagan jondan umid. Kim nima maslahat bersa, hammasini qilishyapti, albatta topilishi uchun. Xonanda Jasur Umirovga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi sudga oshirildi. U voyaga yetmagan qizning nomusiga tegishli ayblanmoqda. Xonanda Jasur Umirovga voyaga yetmagan fuqaroning nomusiga tekkani yuzasidan 2020-yilning 9-oktyabr kuni Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan edi. Ma'lum bo'lishicha, hozirda jinoyat ishi tergovi yakunlanib, 5-yanvar kuni jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand viloyati sudiga yuborilgan.
Navoiyda fan olimpiadasiga ketayotgan o'qituvchi va o'quvchi avariyaga uchrab vafot etdi. 5-yanvar kuni Navoiy shahrida maktab o'quvchilari o'rtasida fan olimpiadasining viloyat bosqichi boshlandi. Xabar berilishicha Nurota tumanidan mazkur olimpiadaga 2 o'quvchi va 2 o'qituvchini olib kelayotgan Nexia avtomashinasi yo'lda avariyaga uchragan. Ular Nurota tumani xalq ta'limi bo'limi mudiri Bayramali Bobonazarovning ma'lum qilishicha, tumandagi 2-chi maktabning o'qituvchi va o'quvchilari bo'lgan. Mashina Qoraqarg'a dovonidan o'tayotganida yo'ldan chiqib ketgan. Oqibatda 1 nafar o'qituvchi va 1 nafar o'quvchi voqea joyida vafot etgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, hodisaga haydovchi tezlikni oshirgani sabab bo'lishi mumkin. Endi Qozog'istonda jonivorlarni azoblaganlar 2 yilgacha qamalishi mumkin. Qozog'istonda hayvonlarga tajovuz qilganlar 2 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin. Bu haqda Qozog'istonning ekologiya, geologiya va tabiiy resurslar vaziri Mag'zum Mirzag'aliyev ma'lum qildi. Odamlar nega hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lishlari aniq emas. Buni oqlash mumkin emas. Har kuni ijtimoiy tarmoqlarda mantiqsiz harakatlar e'lon qilinadi. Biz oqqushni bo'g'gan, itbaliqlarni kaltaklagan, itni haqoratlaganlarni ko'rdik. Shunga o'xshash faktlar juda ko'p. Shuning uchun jazoni kuchaytirish kerak, dedi Mag'zum Mirzag'aliyev. Vazirning so'zlariga ko'ra, bugungi kunda Jinoyat kodeksining 316 moddasi bo'yicha jazoni kuchaytirish taklif etilyapti. Jarimalar ko'payadi, hatto qamoq jazosi tayinlanishi ham mumkin. Yaqinda ushbu qonun loyihasi majlisga yuborildi. Bundan tashqari deputatlar va hayvonlarni himoya qilish bo'yicha faollar bilan birgalikda hayvonlarni muhofaza qilish to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqildi. Uni amalga oshirish hayvonlarga insoniy va mas'uliyatli munosabatda bo'lishni ta'minlaydi. Har xil toifadagi hayvonlarni parvarish qilish bo'yicha umumiy va maxsus talablar belgilanadi. Shu bilan birga hayvonlarga nisbatan har qanday shafqatsizlik uchun javobgarlik ilova qilingan qonun bilan ta'minlangan, deydi vazir. Ta'kidlash joizki, yangi hujjatda yovvoyi, uy, xizmat va qishloq xo'jaligi hayvonlariga nisbatan shafqatsizlikning oldini olish bo'yicha batafsil choralar keltirilgan. Veterinariya yordami, tegishli parvarish va hayvonlarni ko'ngil ochish maqsadida ishlatish qoidalari tasdiqlandi. Hayvonlarga nisbatan shafqatsizlikni targ'ib qilish taqiqlanadi. Ilhom Aliyev Tog'li Qorabog'da egallangan Shusha shahrini Ozarbayjonning madaniy poytaxti deb e'lon qildi. Ushbu shahar 2020 yil 8 noyabrda Ozarbayjon qo'shinlari nazoratiga o'tgan edi. Men Shusha shahrini Ozarbayjonning madaniy poytaxti deb e'lon qilaman. Shusha bunga munosib. Fikrimcha, u nafaqat Ozarbayjonning, balki mintaqaning madaniy poytaxti deb hisoblanishi mumkin, deb aytgan Aliyev Ozarbayjonning yangi madaniyat vaziri Anora Kerimovani qabul qilish vaqtida. Ozarbayjon rahbarining ta'kidlashicha, Shushada tarixiy va diniy yodgorliklar tiklanadi. Bu borada ishlar boshlab yuborilgan. U yerga katta guruh jo'natildi. Uylar, tarixiy yodgorliklar, yetkazilgan zarar o'rganiladi va biz Shushani tiklashni boshlaymiz. Biz shaharning tarixiy qiyofasini tiklashimiz lozim, deb qo'shimcha qiladi Aliyev. Ozarbayjon rahbari Baku nazoratiga o'tgan Fizuli shahrida xalqaro aeroport qurish vazifasini topshirgan. Topshiriq berildi. Aeroport uchun joy tanlanmoqda. Joriy yilda kamida uchish-qo'nish yo'lakchasi tayyor bo'lishi lozim. Fizulidan Shushagacha yo'l qisqaroq. Fizulida aeroport qurilishi Shushaga xorijiy mehmonlarni taklif qilish imkonini beradi, deya ta'kidlab o'tadi Aliyev. U Ozarbayjon nazoratiga o'tgan barcha hududlarda madaniy obyektlar ro'yxatini tuzishni buyurgan va ularni buzganlarga nisbatan qonuniy choralar ko'rilishini aytgan.